Ma'lumki, yo'llarda piyodalar va transport vositalarini yo'l qoidalariga amal qilib harakatlanishini nazorat qiluvchilar bu yo'l patrul xizmati xodimlari sanaladi. Qishning izg'irinli sovug'i, yozning jazirama issig'ida ham o'z vazifalarini sidqidildan bajaruvchi soha egalarining amalga oshirayotgan ishlari chin ma'noda tahsinga sazovordir. Afsuski, ayrim jahlini jilovlay olmagan yo'l qoidalarini pisand etmay harakatlanuvchi haydovchilarning mushtumzo'rligi natijasida ba'zan bo'lsa-da yo'l patrul xizmati xodimlariga tan jarohati yetkazilish holatlari sodir etilmoqda. Shu kabi voqealardan biri Andijonda kuzatildi. Shu yilning 12-iyul kuni Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi bo'limi, 6-safarbarlik guruhi, yo'l patrul xizmati inspektori, safdor xodimi kunlik taqsimotga asosan xizmatga jalb qilinadi va o'z xizmat vazifasini olib borayotgan vaqtida labor rusumli avtomashinani to'xtatadi. Tekshirilganda haydovchining hujjatlarida kamchilik borligi aniqlanadi. Avtomashinani guvohnomasiz boshqarganligi sababli jarima maydoniga olib boriladi. Shu onda haydovchi gap talash natijasida xodimga bir musht bilan yuziga tushiradi. Kameralarga muhrlangan video tasvirlarda uning harakati aks etgan. Qon izlari ham musht zarbining darajasini ko'rsatib turibdi. U hammasini shu bilan hal qilmoqchi edi. Davlat xodimiga ko'rsatilgan bunday zo'ravonlik unga endi tegishli chora ko'rishlikka sababchi bo'ldi. Fuqaro xodimning xizmat faoliyatiga faol qarshilik ko'rsatib, uni qo'li bilan bir marotaba urib, yengil tan jarohati yetkazgan. Shikoyat tayinlangan sud tibbiy ekspertizasining dastlabki xulosasiga ko'ra, xodimning burun suyagi yopiq sinishi tashxisi bilan yengil tan jarohati aniqlangan. Mazkur holat yuzasidan Andijon shahar prokuraturasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 219-moddasi 2-qismiga asosan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari davom ettirilmoqda. 3 kundan beri 3 kunlik muammoli ishlar bor, shu hayolman yuribdim o'zi. Keyin iltimos qilib, shu gaydashni paravan olib keltirib beraman 5000 10000 desam, iloj yo'q deb yozamiz dedi. Shundan sal tortishib qoldik, keyin mushot berdim, bunniga tegib ketdi. Shu holat bo'ldi. Shu o'rinda bir shu haydovchiga emas, kaltaklashni kamchiligiga yechim deb biluvchi mushtumzo'rlarga aytmoqchimiz. Kechayu kunduzda qahraton qishda, cho'ldayu do'lda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlayotgan yo'lovchilarning jonini asrashga, ularning oilalari bag'riga sog'-omon yetib borishiga hissa qo'shayotgan mana shu xodimlar o'rniga o'zlarini bir qo'yib ko'rsalar-chi, bir kungina o'zlarini shu zahmatda tasavvur eta oladilarmi? Shunda ularga ko'rsatilgan shafqatsizlik insofdan emasligini anglashar balki. Bu kun Akmal Mo'ydinov, Andijon.